امریکا جمهور رئیس جو بایدن دوره بتمخته ما اونو نامزادلکتن چقرشگه ینگی طلبلر ینگرمخته اما بو قنچلک آسان بگون بی بی سی کزگسیده سلام من فضل احمد یلغوز تحلیل موضوعی هستم جو بایدن نوامبر آیده بولیب اوتادگان جمهور رئیسلیک سایلوودن واز کچیشی بویچه یعنی بر کوب چقرقلرگه دوچ گلده شو جملدن برنچی طلب دموکرات حزب سناتوری تماندن آلغا سرولده سناتور پیتر ولشنگ ایتشچه جناب بایدن مملکت منفعتو چین استیفاگه چقیشی کرد براق جمهور رئیس نامزادلکتن واز کچ مسلگنه ta'kidlagan. Chorshanba kuni Hollywoodning mashhur yulduzi George Clooney agar demokratlar o'z nomzodini o'zgartirmasa, janob Trump g'alaba qozonishi mumkin deb aytdi. George Clooney Bidenning saylov kampaniyasi uchun millionlab dollar to'plagan. Bundan oldin Amerika namoyandalar majlisining sobiq raisi Nancy Pelosi janob Bidenning o'zi bu borada tezroq qaror qabul qilishi kerakligini aytgandi. U ham demokrat hizbi ichida ortib borayotgan tashvishlar ortidan gapirdi. Jubodan saylovdan chiqib ketsa, o'rniga buyuk ehtimol bilan uning muavini Kamala Harris kelishi mumkin. Agar shunday bo'lsa, bu saylov natijalariga qanday ta'sir qiladi? Guzorishni tomosha qiling. Demokratlar nomidan saylov kurashiga kim kiradi? Jo yoki Kamala? Bu savolni Kongressdagi partiya a'zolari jiddiy o'rganishyapti. Tobora ko'p demokratlar Donald Trump bilan bo'lgan juda abgor televizion debatdan keyin prezident nomzodini qaytib olish kerak demoqdalar. Eng oxirgisi va yuqori lavozimdagisi Adam Smith janob Biden g'alabasiga keskin shubha bildirdi. Boshqa nomzod bilan bizning ahvolimiz yaxshi bo'ladi. Bunga men butun yuragim, qalbim va aqlim bilan ishonaman. Bunga 100% aminman. Jo Biden poygada qolish qarori qat'iyligi haqida demokrat safdoshlariga maktub yubordi. Amerikaning mashhur tongi televizion ko'rsatuvi bilan suhbatda nomzodini saylovdan olmasligini yana bir bor ta'kidladi. Men yutqazganim yo'q. Oxirgi marta men uni yutdim. Bu marta ham uni yutaman. Bu Biden atrofidagi savollarni yanada ko'paytirdi. Birgina o'tgan yilning o'zida Oq uyga Parkinson xastaligi bo'yicha shifokor 8 marta borgani oshkor bo'ldi. Prezident Parkinsondan davolanganmi? Yo'q. Parkinsonga qarshi dori-darmon ichyaptimi? Yo'q. Bu savollarning hammasiga men aniq javob bera olaman, lekin men Oq uyga biror bir mutaxassis kelganini tasdiqlamayman. Hozir prezident Washingtonda NATO sammitiga mezbonlik qilyapti. Biden Oq uyda Britaniya yangi bosh vaziri Kir Starmerni qabul qilishi, keyin matbuot anjumani tashkil qilib, xalqaro jurnalistlarning savollariga javob qaytarish kerak. Keyingi mashaqqatli 3 kun ichida janob Biden butun dunyoga o'zining salomatligi prezidentlikka yaroqli ekanini isbotlashi talab qilinadi. Amerika siyosiy tizimining o'ziga xosligi shundaki, hech kim Bidenni ketishga majburlay olmaydi. Bu faqat uning o'z qarori bo'lishi kerak. Men oldinroq Amerikada yashovchi faol Hafizulloh Fayozni bu haqda suhbatga tortdim. Bu xususda Nancy Pelosi o'zi bir demokrat shu gap-so'zlarni eslab o'tdi. Uni aytishicha Nancy Pelosi'ning aytishicha va demokratlardagi hizblardagi qonun-qoida bo'yicha eng so'ng va nihoyiy qaror va tasmimni Joe Bidenning o'zi oladi. Joe Biden agar kelajak jumhur raislik sayloviga ishtirok etish uchun isror etsa, qolaveradi. Agar uni qanoat bersalar va o'zi qanoat qilib iste'foga chiqsa, keyin demokratlardan boshqa bir kandidatni ma'rif qilsa, jumhur raislik saylovlariga u kandidat ishtirok etishi mumkin. Ammo tahlillardan eshitishimizcha Biden o'zi bu natijaga kelishi kerak, saylovlardan chiqishi lozim. Bo'lmasa qanday bir qonuniy yo'l yo'g'ini, ya'ni majburan birta saylovdan chiqara olmaydi. Buni endi Biden o'zi ta'kidlab kelyaptiki, men o'z kampaniyalarimni davom ettiraman. Deylik, buni fikri o'zgarib qolsa, boshqa mashvaralar bilan, ya'ni qanchalik oson bo'ladi buni o'zgartirish? Katta mavzu, bilasiz, bu kelajakda Amerika
Amerikada iki parti ya iki hizb hemşe cumhur reislikke davagar, cumhur xalabından demokratlar. Bu yani demokratların en katta havuzu onların uluviyatlarından biri. Joe Biden hazır bir şekilde devam etebilirse, gelecek cumhur reislik sayılığı da muvaffaq bilmesliği hem mümkün. Bunun için demokratlar tarafından Joe Biden'ın öz mavzusunu özgertirişi, belki de cumhur reislik sayılığına iştirak etmeslik için fişarlar hem var. Belki bu hem demokratlar tamamen emastır. Belki ayrım demokratlar gelecek bu sayılarda Joe Biden'ın muvaffakiyetliği şak bilen kariyatken demokratlar Joe Biden'ın namzadlığı almıştırılışı istiyorlar. Yani ne kadar şimdi fikirdesiniz? Bunu yani eğer bu devam etse onun uşa mevkii ve muvaffakiyet kazanışı ki hem bu ciddi tesir kaldırdı. Bu onun şu muvaffakiyet kazanmasıyla mümkün diye yapsız. Albatta ko'rib turibsiz mana bo'ladi o'tgan munozaralarda va yo suhbatlarda bo'layotgan ayrim xatolar, ya'ni hozir natija shundaki Joe Bidenni o'sha kelajak jumhur raislik saylovini qozonsa ham davom ettirishi borasida shak shubhalar topilmayapti. Odam keksayganligi uchun o'sha siz aytib o'tgandek fikri zaiflashganligi uchun tashvishlar bor. Eng muhimi bu Amerika xalqining tashvishlari. Men o'rtoqlarim bilan gaplashganimda kimga ovoz berilishi mumkin deganda joriy vaziyatni o'zing ko'rib o'tiribsan, xalq ko'proq kimga ovoz berishi ma'lum dedi. Ya'ni hozirki Amerika xalqini fikri ham, ya'ni ko'pchiligi balki hozirgi vaziyatni davom ettirish xohlamaslikdir. Joe Bidenning shu o'rinbosari xonim Kamala Harris, lekin u unchalik faol emas va faoliyati unchalik sezilarli emas. Uning hozirgi mavqei ham bu Joe Bidenning shu kampaniyalariga uning muvaffaqiyat bo'lish bo'lmasligiga qanday ta'sir qoldirishi mumkinmi? Albatta ta'sir qoldirishi mumkin, chunki jumhur raislik saylovlarida ham prezident jumhur raisi va ham uni o'rinbosari xalqda elektronlar vot kollej tarafidan saylanadi. Ammo eng ko'p hozir gaplar, mashmashalar jumhur raisi kandidatini o'zi borasida ketmoqda. Ya'ni ko'proq Joe Biden va Donald Trump haqida gapirilmoqda. Xalqni ko'proq ta'kidi ham o'rinbosardan ko'ra ko'proq hozir jumhur raisining o'ziga. Ikki nomzodning saylovoldi kampaniyalariga qaraganda muhojirat masalasi asosiy mavzulardan biri. Buni endi Amerikada ham muhojirlar ko'p, ayniqsa afg'on muhojirlari ko'proq ular bilan suhbatlashganingizda ularning fikri nima? Bilasiz, o'zi azaldan jumhuriyxolarni siyosati ko'proq muhojiratni ko'proq mahkam tutishadi. Ular ko'proq muhojir, balki noqonuniy muhojirlarni kelishiga tarafdor emas. Bu ularni polisdan bir tomondan demokratlar ham ko'proq inson haqlari bo'yicha mavzular bu mavzularga ta'kid etishadi. Ya'ni har bir hizbni burda o'zi mushaxxas polisilari, o'sha mushaxxas hadaflari bor. Afg'onistonlik muhojirlarni, xususan 3-4 yil oxirida kelgan muhojirlarni, bularni ray berish haqlari yo'q. Ray berishga huquqiga ega emas. Siz Amerikada ray berish uchun Amerika shaharvandi yo fuqarosi bo'lishingiz lozim. 3 yil, 4 yil oxiri kelganlar ray berish haqiqiy ega emas, ammo bular jiddiy shaklda intixobotni kuzatib borishmoqda. Albattaki Amerikaning kelajak jumhur raisi kim bo'lishi muhojirlarning vaziyatiga o'z ta'sirini tashlaydi. Endi buning Afg'oniston uchun ta'siri nima bo'ladi deb o'ylaysiz? Buni endi bu 200 borasidagi munozaralar, bahslarga qaraganda. Ko'proq munozaralarda o'zi Amerika xalqi manfaati nazarga olinib harakat qilinmoqda, gap so'zlar bormoqda. Ko'proq tamarkuz Amerika xalqi manfaatlari uchun. Qanday aniq nima o'zgarishlar Afg'oniston borasida bo'ladi, bu ochiq emas. Lekin albattaki o'sha idora o'zgarganda siyosatlar ham o'zgaradi, ammo bu salbiy tomon bo'ladimi yoki ijobiy tomon, buni biz aniq ayta olmaymiz. Nima uchunki Afg'onistondan Amerika qo'shinlarini olib chiqish jumhuriyxolar zamonida amalga oshdi.
keyin jumhur rais Biden tarafidan bu amaliy bo'lib nihoyalantirildi. Amerikadan Hafizullo Fayoz edi. Siz BBC'nin ko'zgi barnomasini tomosha qilmoqdasiz.